Assalomu alaykum. Ekranga diqqat bilan nazar solib turinglar. Ekranda paydo bo'layotgan modellar orasida sizlarni ham avtomobilinglar bo'lsa, bilinglarki, sizlar 650 ming so'm arzoniga ajoyib bo'lgan mahsulotimizni xarid qilishinglar mumkin. Bu 9D poliklarimiz hisoblanib, shu davrgacha 1,5 million so'mgacha sotilgan polikimizni 850 ming so'm chegirma narxiga tushirib qo'yganmiz. Ekranda paydo bo'layotgan modeldagi avtomobillarga hammasiga bor, soni chegaralangan, ulgurib qolishlik uchun ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qilib, butun O'zbekiston bo'ylab buyurtma bersanglar bo'ladi. Sifatli mahsulotimizni olib, o'zinglarni qimmatbaho avtomobilinglarni uzoq muddat yaxshi saqlab turishinglar mumkin bo'ladi. Yuvsa ham hech narsa qilmaydigan, hidi chiqmaydigan, har bir avtomobilga andaza ideal olingan ushbu poliklarimizni bemalol xarid qilib foydalansanglar bo'ladi. E'tibor uchun rahmat. Ekranda paydo bo'lgan modeli bor tanishinglarga ushbu videomizni jo'natib qo'ysanglar, bizga ham ularga ham foydanglar tekkan bo'ladi. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.